Surxondaryo viloyati hokimi Ulug'bek Qosimov aholini munosib uy-joy bilan ta'minlash, muhandislik kommunikatsiya infratuzilmasini rivojlantirish, investitsiya loyihalarini o'z vaqtida va sifatli amalga oshirish hamda qurilish sohasidagi ustuvor vazifalar ijrosini hududlarda o'rgandi. Dastlab Termiz shahrida uy-joy qurilishi va muhandislik kommunikatsiya tarmoqlarini rivojlantirishga qaratilgan investitsiya loyihalari yuzasidan taqdimotlar ko'rib chiqildi. Loyihalarning amalga oshirilish va moliyalashtirish holati tanqidiy tahlil qilinib, mas'ullarga belgilangan reja va grafiklar ijrosini ta'minlash bo'yicha topshiriqlar berildi. Shuningdek, Muzrabot tumanida xalqaro moliya institutlari mablag'lari va davlat dasturlari doirasida mahallalar infratuzilmasini yaxshilash ishlarining borishi muhokama qilinib, ijro intizomini kuchaytirish, ajratilgan mablag'lardan samarali foydalanish hamda obyektlarni o'z vaqtida foydalanishga topshirish yuzasidan mas'ullarning hisobotlari eshitildi. Shundan so'ng Termiz tumanida Surxondaryo daryosi bo'yida qirg'oqni mustahkamlash, ko'p qavatli uy-joylar, xizmat ko'rsatish, savdo va ko'ngilochar majmualarni barpo etish loyihasi doirasidagi ishlar ko'zdan kechirildi. Qirg'oq bo'yi hududini muhandislik talablari asosida mustahkamlash, hududni kompleks obodonlashtirish, qurilish ishlarini belgilangan muddatlarda hamda yuqori sifat bilan yakunlash bo'yicha aniq vazifalar belgilandi. Jarqo'rg'on tumanida tuman markazini ichimlik suvi bilan ta'minlash loyihasi Yangi O'zbekiston massivida ko'p qavatli turar joylar qurilishi va yashil hududlarni kengaytirish ishlari tahlil qilindi. Shu bilan birga, og'ir va tanlab olingan mahallalarda muhandislik kommunikatsiya infratuzilmasini yaxshilash ishlarining borishi muhokama qilinib, ijroni jadallashtirish bo'yicha tegishli topshiriqlar berildi. Shu yerning o'zida Petromarus Uzbekistan mas'uliyati cheklangan jamiyatda bitum mahsulotlari ishlab chiqarish quvvatini kengaytirish hamda viloyatdagi 8 ta yirik avtomobil yo'lini rekonstruksiya qilish ishlarining borishi ko'rib chiqildi. Ichki bozor ehtiyojini mahalliy mahsulotlar hisobidan ta'minlash, ishlab chiqarish hajmini oshirish hamda yo'l qurilish ishlarini tasdiqlangan grafik asosida jadallashtirish yuzasidan mas'ullarga aniq vazifalar yuklatildi. Qumqo'rg'on tumani Bog'aro mahallasida barpo etilayotgan ko'p qavatli turar joylar majmuasida qurilish sifatiga alohida e'tibor qaratildi. Qurilish materiallari sifati, shaharsozlik normalari va texnik reglamentlar talablariga qat'iy rioya etilishi bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Sho'rchi tumani Jarqishloq mahallasida qurilayotgan 50 o'rinli oilaviy poliklinikada olib borilayotgan ishlar ham ko'zdan kechirildi. Shuningdek, tumanda amalga oshirilayotgan qurilish va infratuzilma loyihalari yuzasidan mutasaddilarning axborotlari eshitilib, ijroni samarali tashkil etishga qaratilgan ustuvor vazifalar belgilab olindi. O'rganishlar Denov tumanida davom ettirilib, ko'p qavatli uy-joylar, tadbirkorlik obyektlari va ijtimoiy infratuzilma loyihalarining amalga oshirilish holati tahlil qilindi. Tuman markazidagi eski ko'p qavatli uylarni ta'mirlash, tashqi fasadlarini zamonaviy qiyofaga keltirish hamda markaziy shifoxona atrofida piyodalar harakati xavfsizligini ta'minlash ishlarini jadallashtirish bo'yicha topshiriqlar berildi. Shuningdek, qurilish sohasida nazorat inspeksiyasi mas'ullarining qurilish obyektlarida olib borayotgan nazorat ishlari muhokama qilindi. Quruvchi tashkilotlar va tadbirkorlar bilan o'tkazilgan muloqotda sohada uchrayotgan muammolar atroflicha ko'rib chiqilib, ularni bartaraf etish, qurilish sifati va ijro intizomini yanada kuchaytirish bo'yicha aniq chora-tadbirlar belgilandi. Viloyat hokimi qurilish va infratuzilma loyihalarini amalga oshirishda sifat, muddat va samaradorlikni ta'minlash, davlat mablag'laridan oqilona foydalanish, har bir obyektning aholi manfaatiga xizmat qilishi hamda barqaror hududiy rivojlanishiga hissa qo'shishi ustuvor vazifa ekani ta'kidlandi.